Hayotda ixtiyoriy vaziyat, любой vaziyat takrorlanursa, ma'lum bir vaqt o'tib yana takrorlanursa, ma'lum bir vaqt o'tib yana kelursa oldingizga, ma'lum bir vaqt o'tib yana sizni hayotingizga kirib kelursa, chatni to'xtating. Chat butunlay to'xtatilsin. Qaytalanib kirib kelursa, demak, vaziyat o'zgarishi butunlay yo'q bo'lib ketishi bo'yicha ishlanilmagan, hech narsa qilinmagan, munosabat o'zgartirilmagan. Biz любой vaziyatda, bilasizmi, birinchi bo'lib kimni qidiramiz? Aybdor qidiramiz. Masalan, non yo'q uyda bugunda, aybdor qidiramiz. Mana o'g'lim olib kelmagan, buni olib kelmasa, kattasi olib kelsa bo'lardi-yu. Mana shu magazinchilar ham bir nonni normalni olib kelib qo'yishmaydimi? Nuqul tugab qoladi. Ammo erim ham nonni o'ylamaydi, hammasi menga kerak. Mana shu mehmonlar ham kerak emas paytda keldi. Biz faqat aybdor qidiramiz. Kimni ayblasak ekan? Kimni hozir hayotimizga o'zimizdan aybni olib tashlash. Yozvaling. Ixtiyoriy vaziyatda, ixtiyoriy muammoda, muammoni yechish bo'yicha. Ixtiyoriy vaziyatda, ixtiyoriy muammoda yozvaling. Ixtiyoriy vaziyatda, ixtiyoriy muammoda diqqat markazi fokusda, diqqat markazi butun diqqat markazi aybdor qidirishdan olib tashin. Aybdor qidirish, kim aybdorligini bilish, kim aybdorligini anglash bizga kerak emas. Yozing. Aybdor qidir, bu vaziyatda kim aybdorligini qidirish bizga kerak emas. Agar siz любой vaziyatda aybdorlik qidirsangiz, kim aybdorligini topmoqchi bo'lsangiz, sizni butun diqqat markazingiz tashqi muhitga, tashqi dunyoga o'tib ketadi. Butun diqqat shunda bo'ladi. Va vaziyatni hal qilishga kuch qolmaydi. Vaziyatni hal qilishga energiya qolmaydi. Vaziyatni hal qilishga uje bilim yetmaydi. Vaziyatni hal qilishga uje javoblar kelmaydi sizga. Sababi siz hamma energiyangizni tashqi muhitga berardingiz. Hammasini. Endi sizga savol. Hozir boshqa markerni olaylik. Endi sizga savol. Bizani real hayotimiz tashqi muhit asosida yaraladimi? Yoki bizani ichki muhitimiz, o'y-xayollarimiz, kechinmalarimiz, nazarimiz, sevgimiz, yuragimiz asosida, qalbimiz asosida yaraladimi? Yozing javobni. Yozing javob. Bizani real hayotimiz tashqida, faqat ichki muhit asosida. Faqat eslab qoling, tashqi muhitga bog'liq emas. Tashqi muhit yozvaling. Yo'q. Tashqi muhit mavjud emas. Yozing. Tashqi muhit mavjud emas. Katta qilib yozib qo'ying. Tashqi muhit mavjud emas. Tashqi real hayot mavjud emas. Bizani yozvaling, o'rab turgan real hayot. Bu bizni o'y-xayollarimiz natijasi. Bu bizni holatimiz natijasi, nazarimiz natijasi. Hayotda urush-janjal ko'p ko'rsangiz, demak, hayot urush-janjaldan iborat degan nazar bor. Hayotda pul yo'qligini ko'p ko'rsangiz, demak, o'zi pul yetishmaydi, odamlarga ham qiyin bo'lib ketdi yashash degan nazar bor. Hayotda faqat baxt, sayohat, kulgi, o'yin kulgi ko'rsangiz, demak, hayot o'yin kulgidan va xursandchilikdan iborat degan nazar bor. Demak, atrofingizni nima o'rab tursa, bu sizning nazaringiz, bu sizning his-tuyg'ungiz va tanlovingiz asosi.
yozib oling va tanlovingiz asosi. Sizni tanlovingiz nimanidir ongli holda tanlab qo'ygansiz, nimanidir anglamay holda tanlab qo'ygansiz. Da, shuning uchun agar siz aybdorlik qidirsiz, aybdor insonni qidirsiz, siz "Men hayotim tashqi muhitdan iborat. Men bu yerda ni prichomman. Men aybim yo'q, men umuman yo'qman. Mana mana shu tashqi muhitdagilar aybdor. Ana o'shalar meni hayotimni zaharlayapti. O'shalar meni qiynayapti" degan bilan baravar bo'lib qolasiz. Agar siz yozib oling, davom ettiring. Tashqi muhitdan uzilib, polностью butunlay ichingizga kirib ketsangiz, qalbingizga. Va birinchi savolingiz bunaqa bo'lishi. Birinchi savolingiz yozing. Ichingizga kirasiz, yuragingizga butunlay kirib ketasiz, qalbingizga butunlay tushib olasiz. Va birinchi savolingiz o'zingizga beriladigan bunaqa bo'lishi kerak. Bu real hayotim qandoq o'zgartirishim mumkin? Va sezing, savol mana hozir maska ko'rsatib beraman. Bu real hayotimni qandoq o'zgartirishim mumkin? Ya'ni nima qilishim kerakki bu vaziyatni hal qilish uchun? Nima qilishim kerakki bu vaziyatni hal qilishim uchun? Savol sizga, yozing menga savolga javobni, yozing. Bu vaziyatni kim yaratgan? Hozirgi sizdagi muammoni kim yaratgan? Kim tomonidan yaralgan bu vaziyat, sizdagi hozirgi muammo? O'zimiz, da, o'zimiz yaratganmiz shaxsan, da? O'zimiz. Xo'p, o'zimiz yaratgan bo'lsak, endi savol sizga, shunaqa qiyin muammolarni yaratib tashaymiz. Neujeli ularni hal qila olmaymiz? Yaratishga kuchimiz yetgan, hal qilishga kuchimiz yetmaydi deb o'ylaysizmi? Shunaqa qiyin munosabatlarni yaratib tashaymiz. Shunaqa qiyin nima deydi, vaziyatlarni yaratib tashaymiz, uni hal qilishga kuchimiz yetmaydi deb o'ylaysizmi? Uni hal qila olmaymiz deb o'ylaysizmi? Qila olamiz. Albatta qila olamiz. Agar siz ichingizga kirib, qalbingizga kirib, mana qalbingiz, bu vaziyatni qaysi yo'l bilan hal qilishim kerak deysizda? Qandoq hal qilishim kerak? Men o'zimdan nima berishim kerakki, natijada bu vaziyat hal bo'lsin deysizda? U savolingizni yuqoriga chiqarib yuborasiz. Borliqqa, yaratuvchiga, eng yuqori o'zligingizga, tushundingizmi? Chiqarib yuborasiz. Tez orada javob olasiz. Har treningimdachi mana shunaqa odamlar bor. Javob ololmayapman, menga negadir kelmayapti. Umuman javoblar kelmayapti. Ne boshqalar kelyapti, menga kelmayapti. U boshida shunaqa. O'zingiz ham ko'rdingiz, men sizga aytdim, aravadan oldin chopavermaylik. Kelinglar, ozgina ishonch bildirishni ham o'rganaylik hayotga. Da? Kelyapti-ku javoblar. Qancha natija bor? Da? Qancha natija bor? Shuning uchun bundan keyin ham natija keta olishi uchun javob beru, savol beravering. Har doim savol bering. Nima qilishim kerak? Qanday hal qilishim kerak? O'zimdan nima berishim kerak bu vaziyat hal bo'lishi uchun? Nimani anglashim kerak? Nimani o'zgartirishim kerak nazarimda? Aynan qaysi tomonni o'zgartirishim kerak? Qo'shiq orqali javob keladi. Reklama orqali, kino orqali keladi. Kimdir gapirib qo'ydi, qaysidir kitob orqali keladi. Qo'shningiz nimadir deb qo'ydi. Daje qo'shningiz urushyaptimi? O'sha janjal eshitmasmi shu yerda ayting. Hozir men javob eshitaman deyavering. Javob keladi. Javob любой odam orqali keladi. Qaysidir dugonangiz telefon qilib, kimdir gapirib, aslida sizga javob berayotgan bo'ladi. Yana bir marta eslataman. Hech qaysi vaziyat tasodif emas. Har bir vaziyat qonuniy, har bir vaziyat o'rinli. Men qiynalib qolsam, tupik vaziyatga tushib qolsam aytaman, hozir har bir inson menga shu vaziyatga javob beradi. Hozir har bir inson menga ko'zimni ochadigan javoblar beradi deymanda, любой joyga kirsam eshitib turaveraman, любой ashula, любой kitob nima qo'limga tushib qolsa, javob qidiraveraman, tushunasizmi? Ana o'shanda tez olasiz javobni. Любой narsa javob, любой gap javob bo'laveradi. Voy, shunaqa qilish kerak ekan deb unga ham fanatizm bilan yopishmang. Sekin-sekin uni ham o'zgartirasiz, sekin-sekin uni unga ham o'zgartirish kirgizasiz, uni ham sekin anglab, qandoq ishlatishni o'rganib olasiz. Tak, molodsi.
Отлично. Так. Yana uyga vazifa oxirgi 5 yillik yutuqlaringiz ro'yxatida. Kim bajardi? Plus qo'yib chiqing. Oxirgi 5 yillik davrdagi nima yutug'ingiz bo'lsa, shuni ro'yxatida. Plus qo'yib chiqing 77 ta odam.